Dedi sakın yaxshimisiz, durustmi? Sizni ko'rib niyada xursand bo'ldim. Sizni ko'rib Allohdan so'raymiz, ey Xudovand karim, shu O'zbekistonda sizga o'xshagan hozir sudyalarning soni ko'p bo'lsin deyapman. Mana sizni ko'rganimizga 40 yil bo'ldi. 40 yilga mana yaqin bo'ladi. Bizni mana 5 yil nohaq qamoqda qolganmiz. Qamoq azob berdi. Sizlar shu qo'llaringiz bilan bizga nisbatan oqloq hukm chiqarganingizga rahmat deyman. Shu diyalarni o'qitdingiz. Biron joyda biron xiyonat qilgan joyni topdingizmi? Endi u eski gaplar, lekin hech kim o'sha vaqtda haqiqatdan aybi bor bo'lmasa zamon shunaqa tashkil qilingan edi. Ana rahmat. Ashuni ichiga tushib qoldi. Ana rahmat. Endi men nima deyman? Hozir kunga mana bugun Amazon Odilovni 100 yilligini kutayapmiz. Bu sizni ko'rganimga bir baxt deyman. Nima deganda 91-92 yil shundaqa Jaxsavratlik sudya siz imom yozishgan deganda qo'rqmasdan mana bir qator eserlar qandaqa bizga yordam berganingizni bizdan men Xudodan qaytsin aytaman. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ldi, yaxshi bo'ladi, keyingi ishlar ham yaxshi bo'ladi. Ana endi yana bir ajoyib shu xalq bilsinki, biron dunyoning qonunida bormi? 9 oydan ko'p tergov bo'lishgan. Bo'lgan ekan, Sovet davrida. Ana Sovet davrida bo'lgan ekan. Shu qonunga zidmi yo'q? Yo'q, zid emas, 100 marta zid. Ana 100 marta. Ana biz o'tirsak 5 yil o'tirdik. Boyagi gapni davomi. Sizlarga Piranikani anaqasi bilan qamoqni sezayotganda o'sha vaqtda qonun yo'q edi. Yo'q qonunni asosida ular qamoqda o'tirish muddatini va qonuniy uzatib berishdi. Ana rahmat. Shu uchun sizga rahmat, siz haqiqiy aytganingiz shukrona qilamiz. Allohdan yana bu yaxshi kundan so'raymiz. Ey Xudovand karim, sizga o'xshagan adolatparvar so'zlarning soni ko'p bo'lsin. Yo'q 150 ga keladi. Mana Ahmadjon aka 100 ga kirganmiz, siz 150 ga kelib tabriklasha kelaylik. Allohim O'sha odamni boshiga yetib berdik, savoblari hammamizga. Alloh rahmat. Shu